Audi dizayndagi Song Plusimiz sotuvda tayyor turibdi. Mijozimiz bu avtomobilni body kitlar taqib bezattirdi. 18 razmerdagi bunaqa diska ballonlar o'zi qo'ydirdi o'z xohishi bilan. Eslatib o'taman, bunaqa diska ballonlar qo'yganda avtomobilimiz garantiyadan chiqib ketib qolishi mumkin. Avtomobilimiz gibrid Song Plus, tok o'ziga 150 km, benzinga 1100 km masofa bosib o'ta oladi. Salonlari коричневый salonda panorama lyuklar bor, сиденье lar isiydi, soviydi. Orqa o'rindiqlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Oldi dizaynlari ham o'ta chiroyli qilingan, полный black piano qilingan avtomobilimiz. Narxi 396 million. Body kitlariga alohida to'lov, xohlasangiz diskani agar garantiya kerak emas desangiz, almashtirib olsangiz ham bo'ladi. Bunaqa xizmatlar BYD Andijon avtosalonida mavjud. Bemalol pastdagi raqamlarga telefon qilib avtomobilni bron qilsangiz bo'ladi.